Assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Sanjirbek Zokirov, Apparat Obzor kanali. Bugun o'zimda sotilayotgan dinamik bor. O'shani kichkinagina obzorchasini ko'rasizlar va narx bilan tanishib o'tasizlar. Tayyor bo'lsalar biz boshlaymiz. Boshlashimizdan avval like, podpiska bosishni unutmang. Video davomida albatta kichkinagina monitor yig'ganmiz. Bu monitorni ham albatta kichkina obzorni ko'rishingiz mumkin. Biz boshladik bo'lmasa. Xo'p, azizlar, xabarlar bor. Yaqinda dinamik oldim. O'zimniki remontda bo'lgan tufayli men yangi dinamik olib turdim vaqtinchaga. O'zimni dinamiklarim keldi remontdan. Buni endi sotishim kerak. Uzog'i 4 ta to'yga chiqdi. Ishlashlari yomon emas, ko'rinishlari ham mana vidlari ham juda ham chiroyli. Buni aktivga qo'yib ishlatsanglar ham bo'ladi. Ustichiligi chiqib ishlatsanglar ham bo'ladi. Asosiysi yangi. Hali hidlari ham shundoq chiqib turibdi. Buni pastlarini ko'rsanglar bo'ladi, ichkarilari. Pashti o'sha 22-41 dan sal kuchliroq, demasak. Ko'rinishlari ham juda ham yaxshi. Xo'p, endi ishlatganimiz tufayli endi ozgina o'tib beramiz. Mana magnitlari. Aybi-paybi yo'q, chunki yangi narsa hali. Buni o'zimiz 300 dollarga olganmiz, 250 dollar qilib beraman o'zim. Vodiy-vodiymi yoki boshqa viloyatlarga deylik, boshqa viloyatlarga ham dastlabki qilib bera olamiz. Bemalol xarid qilsalar bo'ladi. Juda ham ajoyib. Bu жёсткий эмас, yumshoqroq niz beradi. Bunaqa ezdalar minglarga o'xshab bermaydi. Bu o'zini narxiga yarasha hozirgi kunda. Nu yangi bo'lgani uchun shunaqa narx, atak 1 yil 2 yil ishlatilganda undan ham narxi tushib ketgan bo'lardi. Shunday turibdi. Xohlasa shuni pakovka qilib bera olaman. Telefon qilinglar yoki telefon nomerini videoning tagiga yozib qoldiraman. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Apparat obzor kanaliga biz kelib, bugun apparatlarni yig'ib, bir chiroyli kichkina obzorcha ko'ramiz. Ketdik. Voy, chiqalardan boshlaymiz. Apparat yig'ish jarayoni. Avaz. Glavni odamni ko'rsatib o'ramizmi? Yo'q, deymiz. O'tiringlar deydilar. O'tgan safar kun shu boshda yomon qildingiz, oxirigacha ololmadik. Zuv ketib qoldi. O'ylasang, hali o'chib qoldim. Yağot yani. Ama geçen yağız. Az gün az gün olsa yeter ha? Evet hani? Ayak sıkı sıkı hani tepestlerin çok iyi oldu. Kurs muyuz? Ya kurs muyuz abla sizi? Yağot kendinizi koştanız bu arada. Sana rez verin. Sana kurmayı koyardık yani. Aparat hafızı gören yapılıp gidiyor. Kilsin, hadi şuna kalıp. Olamaz. Ödüm şuna kalıp. Şu ısı temiz. Ne
beradi. Sana kasar bu attım. Ha ya. Ha ben de koyarlar değil mi sizki bizki? Ben grubu koyamazdım. Kim yedi bunu? Sazımızı koyarız.